Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi videoda biz ingliz tili frazalarini ko'rib chiqamiz. Time will tell. Vaqt ko'rsatadi. Time will tellni boshqacha ma'nosi, ya'ni vaqt aytadi. Ya'ni vaqt ko'rsatadi degan ma'noda. Pastdagi so'zga e'tibor beramiz. As time will tell, he will not fulfill his promise. Tekstimizdagi ikkita yangi so'zimiz bu fulfill hamda promise. Promise so'zimizning o'zbek tilidagi tarjimasi bu va'da berish. Kimgadir va'da berasiz, so'z berasiz. Ikkinchi yangi so'zimiz bu fulfill, ya'ni bajarish, qanaqadir bir vazifani bajarish. Tekstni qaytadan o'qiyman. As time will tell, he will not fulfill his promise. Tekstimizning ma'nosi nima? As time will tell, he will not fulfill his promise. U o'z va'dasiga turmasligini vaqt ko'rsatadi. Ya'ni u va'dasiga turmasligi aniq va shuni vaqt ko'rsatadi. Ikkinchi frazamiz bu one way or another. Buning ma'nosi shu yo'l bilan yoki boshqa yo'l bilan, shu tomondan yoki boshqa tomondan. Degan ma'no kelib chiqadi. Yoki buni another o'rniga one way or other way deyish ham mumkin. Va tekstimizga e'tibor bering. That seems better than making an assumption one way or another. Albatta, tekstda siz uchun yangi notanish bo'lgan so'zlar bo'lishi mumkin. Ulardan biri that seems. Bu so'zning ma'nosi shunga o'xshash, shunday tuyuladi degan ma'noni bildiradi. Ikkinchi so'zimiz bu assumption. Bu so'zning ma'nosi faraz, taxmin, shunaqa bir ma'nolar kelib chiqadi. Endi tekstimizga e'tibor beramiz. That seems better than making an assumption one way or another. Bu so'zimizning ma'nosi qanaqa bo'ladi? That bu yerda u ma'nosida keladi, seems tuyuladi, ko'rinadi ma'nosida keladi. Better yaxshiroq than qaraganda making an assumption taxmin qilish, faraz qilish one way or another shunisi yoki bunisi shu yoki u. Endi bir yaxlit tarjimaga e'tibor bering. Bu u yoki bu tarzda taxmin qilishdan ko'ra yaxshiroq ko'rinadi. Endi tasavvur qiling. Misol uchun bir shaharga qiziqdingiz, o'sha shaharni ko'rmoqchisiz, u shaharda sizda g'oya bor, sizda fikrlar bor, qanaqadir chiroyli shahar bo'lsa kerak, aholisi uncha-muncha. Undan ko'ra sizga kimdir taklif bersa, misol uchun mana internetda, YouTube'da o'sha shahar haqida ma'lumotlar ko'rsatsa, sizga o'sha tushuncha yaxshiroq bo'lib tuyuladi. Yaxshiroq fikrga ega bo'ladi. Bu tekstimiz ham xuddi mana shu ma'noda kelmoqda. Keyingi frazamiz bu once and for all. Bir marta yoki bir necha martalab yoki har doim degan ma'no bildiradi. Endi tekstga e'tiboringizni qaratmoqchiman. It's been proven once and for all. Bu yerda siz uchun notanish bo'lgan so'z, siz uchun yangi bo'lgan so'z bu proven so'zi bo'lishi mumkin. Buni ma'nosi tekshirilgan, isbotlangan, dalilli degan ma'noni bildiradi. Tekstimiz ma'nosi bu yerda buning bir martaligi yoki bir necha martaligi isbotlangan degan ma'no kelib chiqadi. Agar video siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yishingizni so'rab qolardim. Kanalimizga obuna qo'yishingiz mumkin. Foydali videolar chiqib boradi. Har kuni mana shunday 3-ta fraza ko'rib borishingiz mumkin ushbu kanalda. Xayr, salomat bo'ling.